mahallamizga bir ko'p bo'lish uchun rahmat, rahmat. Bo'linglar, senga rahmat. Keyin ochildi. Yerda mahallamizga shunchalik jon kuydirib, hozirga ketayotgan Odirjon shunchalik fidoyilik qilyapti mahallamizni obodonlashtirish uchun. Qo'limizdan kelgancha biz ham harakat qilyapmiz. Allohga shukr, mana mahallamiz kiraverishi chiroyli bo'lib qoldi. Qoralar yig'ini, Oqqo'rg'on qoralar yig'ini deb yozdiramiz tepasiga. Xudo xolasa yana ham chiroyli qilish, go'zal qilish uchun, obod qilish uchun harakat qilamiz, xudo xolasa.